Salom hammaga, yaxshimisizlar? Hozirgi o'chirimimiz o'sha siz kutgan dushmaningiz haqida bo'ladi. Dushmaningizni hozirgi holati, energiyalari, uyidagi holat, qanaqa holatda shu haqida o'chirim qilamiz. Like berish, obuna bo'lishni unutmang. O'zingiz uchun yoki o'chirim qildirmoqchi bo'lsangiz, mana shu videoni tagida nomerimni qoldiraman. Telefon qilishingiz mumkin yoki Telegramdan murojaat qilishingiz mumkin. Unda boshladik. Dushmaningizni holati qanaqa holatda? Ikkita variant qilamiz. Tez ko'rib chiqishga harakat qilamiz, chunki YouTube menga ko'p vaqt bermagan. Dushmaningizni hozirgi holati, energiyalari qanaqa holatda? Birinchi variant, ikkinchi variant. Yoqqanini yaxshilab tanlang. Tanlab bo'lgan bo'lsangiz, birinchi variantdan ko'rib chiqamiz. Birinchi variantni dushmanni hozirgi holati, energiyalari qanaqa holatda turibdi? Dushmaningizni hozirgi holati o'ylovlarda, nimalarnidir o'ylab o'tiribdi va qandaydir rejalar asosida ish qilishligini aytyapti bu yerda. Dushmaningizni hozirgi holatlari, energiyalari qanaqa holatda? Dushmaningizni hozirgi holatiga keladigan bo'lsak, qandaydir hozirgi holatida osilib qolgandek, bu insonni ishlari to'xtab qolgandek, ishlari oldiga yurib ketmayapti, naborot qandaydir orqaga ketishlik bo'lyapti buni hayotida. Ko'p o'ylovlarda, qandaydir sog'lig'ida ham muammolari bor va qandaydir boshlarida ham bu insonni og'riq, o'ta kuchli siqilish, nimadandir g'am chekish, shunaqangi holatlarda turibdi bu insonni hozirgi holati. Uyidagi holati qanaqa holatda? Bu insonni uyidagi holat qandaydir uyidan ketgisi kelayotganligini aytyapti. Bu yerda uydan ketgisi kelayotganligi, uyida hamma narsa mo'l-ko'l, hamma narsasi yetarli bo'lsa ham qandaydir ko'nglida notinchlik bor, g'am bor. Bu insonni g'amlari, notinchliklari bor. Shu hisobiga qandaydir bu inson ketgisi kelyapti. Uyida turgisi kelmayapti. Bu inson qandaydir ketgisi kelib qolgan. Bu pul bilan bog'liq muammo bo'lishi mumkin. Uyida hozirgi paytda pul bilan bo'layotgan muammolar, shu sababli ko'ngliga hech narsa sig'mayapti, ketgisi kelyapti. Mana shunaqangi holatlarda o'tiribdi. Oilasida holat qanaqa? Bu dushmaningizni oilasida holat qanaqa? Oilasida nimalar bo'lyapti? Oilasida tinchlik, qandaydir bu insonga hech narsa yoqmay qolgan. Oilasida hamma narsasi yetarli, tinchlik, xotirjamlik, xursandchilik. Nimaga uchundir buni ko'ngliga shu narsalar ham sig'may qolyapti. Nima sabab? Hamma narsasi yaxshi holatda bo'lsa, ichki tuyg'ularida nimaga siqilish bo'lyapti bu insonni? Nima sabab? Qandaydir bu dushmaningizni nima desa bo'ladi? Manimcha bu dushmaningizni aqlida qandaydir inson bor. Turmush o'rtog'idan tashqari aqlida yana qandaydir insoni bor. Hozirgi paytda turmush o'rtog'i bilan ham holati yaxshi holatda emas va aqlidagi insoni bilan xufiyona ko'rishib, uchrashib yurgan insoni bo'ladigan bo'lsa, o'sha insoni bilan ham qandaydir hozirgi paytda sovuqlikligini ko'rsatyapti. Shu hisobiga uyidagi tinchlik, xotirjamlik ham, uyidagi mo'l-ko'lchilik yetarli darajada bo'lsa ham ko'ngliga hech narsa sig'mayapti. Bu yerda yurak bilan bog'liq muammolari bor. Aqlidagi insoni bu insonga xiyonat qilganligini ko'ryapmiz. Bu inson ham turmush o'rtog'iga xiyonat qilib yurishligini kartalarimiz ko'rsatyapti. Bu yerda yurak bilan bog'liq siqilishlari bor. Shu sababli hozirgi holatida yaxshi holatda emas deb kartalarimiz ko'rsatyapti. Sizga nimadir qiladimi? Bu inson sizga nimadir qilyaptimi? Rejalari bormi? Sizga nimadir qiladimi? Ko'p olishadi siz bilan, ko'p tortishadi, olishadi, ikki yo'lni orasida turganligini ko'rsatyapti. Va bu inson qilayotgan ishlari hammasi chappa ketayotganligini, teskari tomonga burilib ketayotganligini ko'rsatyapti. Va bu inson hali hamon hech narsadan to'xtamasligini, atrofidagi insonlarga ziyon keltirayotganligini, oyog'ini tagida sehr turganligini, sehrlar bilan, qandaydir qora jodular bilan shug'ullanayotganligini ko'rsatyapti kartalarimiz. Va bu narsa qandaydir magiya, sehr ishlatgan bo'lishi mumkin, lekin bu teskari tushyapti. Bu aylanib o'ziga qaytib ketdi, deyapti. Qilayotgan amallari, sizga qilayotgan rejalari, tuzayotgan amallari o'ziga qaytib ketdi. Turmush o'rtog'i bilan ham hayot yaxshi emas, aqlida insoni bo'ladigan bo'lsa, u bilan ham holat yaxshi emas. Qandaydir og'ir yuklar,
bilan ketyapti. Bu inson qilganlari o'ziga qaytgan shekilli. Mana bunaqangi og'ir tashvishli holatdaligini kartalarimiz ko'rsatyapti. Bu inson rejalarida nimalar bor? Dushmaningizni rejalarida nimalar bor? Dushmaningizni rejalarida, bu dushmaningizni rejalarida oilaviy shifolanish, qandaydir oilaviy o'ziga dam soldirish, o'qitish, tozalatish, shunaqangi rejalar bilan o'tiribdi bu inson. Albatta, o'zini shifolantirish rejasida faqatgina o'zini o'qitish, o'zini tozalatish, oilaviy o'zini tozalovga berish, shunaqangi rejalari bor. Bu rejalarni amalga oshira oladimi? Mana shu rejalarni yo'q, bu rejalarni hali veriki amalga oshira olmaydi dushmaningiz. Chunki har taraflama bashnya, yiqilish, buzilish, uyida ham ozgina notinchlik, aqlidagi insoni bilan ham yaxshi holatda emasligi, qandaydir bu qilayotgan, tuzayotgan rejalari chilparchin bo'lganligi, qulab ketganligi, qalbida og'riqlari borligini bu insonni kartalarimiz ko'rsatyapti. Hali veriki bu inson o'zini tozalatib yoki oilasini tozalata olmaydi. Qilayotgan ishlari bashnya bo'lib ketyapti. Shifoli ochirim bo'lsin. Kim sizga yomonlik qilayotgan bo'lsa, o'zini holati mana shunaqangi bardaklik, qulashlik bilan qilayotgan ishlari o'xshamaslik bilan davom etsin. Endi ikkinchi variantni ko'rib chiqamiz. Ikkinchi variant, dushmaningizni hozirgi holatda energiyalari qanaqa holatda turibdi? Dushmaningizni hozirgi holati. Dushmaningizni hozirgi holatiga keladigan bo'lsak, ikki yo'lni orasida turibdi. Uyida mehnat qilyapti, ishlayapti va qandaydir ish joylariga borib kelib turibdi, yo'l tushyapti. Bu insonga borib kelish yo'llari bor deyapti. Hozirgi holati bu insonni qanaqangi holatda? Hozirgi holatida oilasida ozgina sovuqlik bo'lib turibdi. Qandaydir sovuqlik, farzandi yoki o'zi kasalligini ko'rsatyapti va puldan ozgina qiynalib qolganligini, pulga muhtojligini, oilasida kimdir kasal bo'lib qolganligini kartalarimiz ko'rsatyapti. Hozirgi holati qanaqa holatda? O'shaning uchun bu inson siqilib qolyapti. Puldan ham yetishmovchilik bo'lyapti. Oilasida kimdir kasal, yuraklarida siqilish, qo'li bitta ishga bormayapti. O'tiribdi o'ylovda. Qandaydir bu inson nima desa bo'ladi? Kasal desa kasalmas, sog' desa sog'mas deb bo'lib qolgan. Bu inson qandaydir uyida ham ish qila olmayapti, qo'li bitta ishga bormayapti, faqat yotgisi kelyapti. Bu insonni hozirgi holatida ozgina o'zini sog'lig'ida ozgina muammo borligini ko'rsatyapti. O'zini sog'lig'ida ozgina nima deydi? Muammo bor, yotgisi kelyapti, qandaydir siqilishlarda o'tiribdi bu inson hozirgi paytda. Dushmaningizni hozirgi holati, energiyalari, sovuqchilik, qandaydir hayotida sovuqchilik bo'lyapti. Hayotiga issiqlik kerak buni deyapti. Oilaviy tashvishlari o'ziga yetarli darajada bu inson hayoti sovib ketgan deyapti. Har tomonlama sovuqlik bilan turibdi deyapti. Buni hayotiga issiqlik kerak deyapti. Chunki bu inson ko'p insonlarga, sizga va boshqa insonlarga sovutma, qandaydir sehr jodulari bilan shug'ullangan, o'sha narsalari o'ziga qaytib kelib urayotganligini ko'ryapmiz. O'zini shifolantirish kerak, bu insonni o'ziga issiqlik kerak deyapti, tozalanish kerak deyapti. Bu insonni o'zi holati mana bunaqangi holatda. Pulda ham uyida urush, janjal, pul to'g'risida qandaydir uyida ham mojarolar bo'lib o'tyapti. Nimanidir ta'mirlash yoki kattaroq nimanidir olish, mana shunaqangi narsalarga qandaydir hozirgi paytda pul orttira olmayapti, pul yetkiza olmayapti. Kelayotgan pullari havoga uchib ketyapti. Nimaga sarflaganligini bila olmay qolyapti. Hozirgi paytda puldan muammolari bor. Kuchliligini ko'rsatyapti bu ayol. Qandaydir hayotidagi turmush o'rtog'i bu insonga nima desam bo'ladi, har taraflama yordam beryapti. Bu insonga bu ayol kishimi yoki erkak kishimi qandaydir yonidagi insoni har taraflama yordamini ayamayapti. Mehrini ham, xursandchiligini ham, pullarini ham har taraflama yordamini beryapti. Lekin bu insonga qandaydir mana shu narsalar ham tatmayapti va yetmayapti. Pullarini qayoqqadir befoyda narsalarga ishlatib qo'yapti. Kerakli narsalarga ishlatmayapti bu inson. Endi ko'ramiz, sizga sehr jodu qiladimi? Sizga sehr jodu qilyaptimi? Bu inson sizga sehr jodu ishlatadimi? Sehr jodu ishlatadimi bu inson? Sizga sehr amal qiladimi?
Bu inson sizga sehr yo'q, hozirgi paytda bu inson kartalarimiz teskari tushyapti. Bu inson sizga qandaydir sehr jodu ishlatmaydi. Oilasidagi holat qanaqa? Oilasida nimalar bo'lyapti bu insonni? Oilasida nimalar bo'lyapti? Oilasida hozirgi paytda tinchlikligini ko'rsatyapti. Oilasida tinchlik, hozirgi paytda oilaviy urush, janjal, to'paling, shunga o'xshagan narsalar yo'q. Buni oilasida ozgina puldan muammolari bor. Menimcha bu insonni ayol kishilar ko'rayotgan bo'lsa, bu insonni qandaydir turmush o'rtog'i menimcha yo'q. Bunga yordam berib turadigan qanaqangidir erkaklar bor. Puldan yordam berib turadigan qandaydir tanish erkaklari bo'lishi mumkin. Ayol kishimisiz, erkak kishimisiz, o'zingizga nima deydi? Keraklisini oling. Chunki bu yerda kartalarimizda ikkita yosh energiyadagi erkak va bitta yosh kattaroq kursini ustida o'tirgan erkagimiz tushdi. Bittasini lavozimi bor, ikkitasi qandaydir oddiy ishlarda ishlaydi. Bu ayolga har taraflama sovg'a salom beryapti, puldan yordamini beryapti, har turli yordamlarni beryapti bu ayolga. Bu ayolni oilasiga 3 ta erkak qandaydir yordamini beryapti deyapti. Bittasi akasi bo'lishi mumkin, bittasi otasi bo'lishi mumkin, bittasi qandaydir o'zini aqlidagi insoni bo'lishi mumkin. Bu ko'rayotgan dushmaningizni qandaydir turmush o'rtog'i yo'q, qandaydir tanishlari bor. Bittasi boy, o'ziga yetarli kursini ustida o'tiribdi, bittasi mehnatkash, qandaydir qora ishda ishlaydi, bittasi ham mana shunaqangi inson puldan yordamini beryapti, bittasi sovg'a salom, pul, mehrlarni beryapti, bittasi ham qandaydir mana bu 3-chi erkagimiz ham puldan ham yordam beryapti, ham bola chaqalariga yordamini ayamayapti va bu insonni ro'zg'orgacha qilib beryapti. Mana shunaqangi kartalar tushyapti. Dushmaningiz hozirgi holatiga keladigan bo'lsak, har taraflama bu insonga pul, barakalar kelib turibdi, lekin u narsalarni havoga uchirib yuboryapti. Pullari yetmayapti, sog'lig'ida ozgina muammosi bor bu insonni o'zida. Hozirgi holati dushmaningizni mana shunaqangi holatlarda sizga sehr ishlatadimi shu kunlarda? Sizga sehr yo'q, o'zini holati yaxshi holatda emas. O'zini holati yaxshi holatda emas. Har taraflama nima deydi, kelib tursa ham bu insonga yetmayotgandek tuyulyapti. 3 ta insondan yordam kelyapti bu insonga. O'sha ham bu insonga yetmayapti, qoniqtirmayapti. Pulim yo'q mani, pulim yo'q deb bechorani yoqib olgan bu inson. Hammadan pul so'rash bilan, oilasiga yordam so'rash bilan ovoraligini va o'sha narsalar ham bu insonga yetmayotganligini kartalarimiz ko'rsatyapti. Hozirgi paytda sizga hech narsa sehr, amal, jodu unaqangi narsalar qilmayapti. Xotirjam bo'lsangiz bo'ladi. 2-chi variant. Hammaga shifoli ochirim bo'lsin.